Assalamualaikum do'stlar, men Suhayda. Bugun sizlarga Daraxtdagi qush degan tekstni o'qib beraman. Daraxtdagi qush. Ukam topshiriqlarini ishlab bo'lib, kitob daftarlarini yig'ishtirib, so'mkasiga silib otadi. Men ukamdan: "Sana bir tepishmoq aytib beraymi?" deb so'radim. Bo'ladi, qani deb baqa. Ukam qiziqib yanimga keldi. Daraxtda oq qush bor ekan. Qandoq daraxtda bor? Agar qandoq daraxtda? Ukamning savoli bilan gapimning oxiri uzilib qoldi. Qandoq daraxtda bo'lsa bo'laverdi. Qushqach har qandoq daraxtga qo'naveramdi. Ha, qo'naverdi. Men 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 hovlidagi bobamiz tikkan bir cho'p qapoq terakni ko'rsatib shundoq dedim. Qushqachlar qandoq vaqtda qo'ndi? Yozda. Qushqachlar yozda xamirga bormay daraxtda nemishqa turadi? Qo'rsig'ini to'yg'izib keldi desakmi bo'ladi ukam. Ha, tushundim oxirini degan. Agar miltiq bilan qushqachni otsak daraxtda yana qanchta qushqach qoldi? Kim otadi? Masalan, men atsam, sana hech qanday ziyon solmasa, nimishqa atsan? Masalan, da'vatma ukam. Ovozim o'ldirga chiqqan bo'lsa kerak. Ukam meni tunji qatim ko'rayotgandek hech kaygancha qarab ketdi va men qushqachni daraxtga bilan ragatka bilan atsam desam qushqachlar insonlarning yaxshi do'sti. Ularni asrashimiz va qo'g'dishimiz kerak degansan-ku. Ko'rsang ajab miltiq bilan ketib. Sen gapingda turmaydi ekansan. Ukam shundoq deb g'o'dishinigacha yugurib chiqib ketdi. Hikoyamni yaxshi ko'rgan bo'lsanglar, yaxshi ko'rishni unutmanglar. Xo'sh.